Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Xudo xohlasa navbatdagi uyimizni tomi ham bitdi. Xudo xohlasa bu konteyner profilidan uyni tomini bitkazib berdik. Konteyner materiallarimiz Xudo xohlasa mana chiroyli holatda bitirdik. Ko'rib turganlaringizdek kattaroq ob'yom, bu tomonlariga loy bosadigan tomonlari ham bor, plus loy bosmaydigan ayvon qismlari ham bor. Xudo xohlasa ko'rib turganlaringizdek kaptarxonalarini ham chiqarib chiroyli holatda bitirdik. Mana uzunasiga eniga Xudo xohlasa kattaroq ob'yom. Mana bu tomonlardan ko'rinishi. Mana ko'rib turibsizlar, Xudo xohlasa oxirgi reykalarini bolalar qatirishyapti. Xudo xohlasa ishlarimiz tugash jarayonlari. Mana ko'rib turibsizlar. Polni konteyner profilidan qilingan obyektimiz. Endi bu holati kaptarxona ko'cha tomonga kaptarxona chiqarilyapti. Mana Xudo xohlasa ichkari tomon ko'rib turganlaringizdek juda baquvvat holatda. Mana Xudo xohlasa tepa qismidan konvert ko'rinishlari, nari tomonlardan qo'shilish tomonlari ham bor. Xudo xohlasa mana bu tomondan bu tomonga qo'shilishi, endi mana bu tomoniga Xudo xohlasa katta tomoni bu tomonga ham loy bosiladi. Asosan burchak tomoni bu joyimiz. Mana ko'rib turibsizlar, Xudo xohlasa mana bu tomoniga loy bosiladi. Xudo xohlasa bemalol loylarini bosib chiroyli qilib anaqa qilishaveradi, lom bosma penami bosishaveradi. Mana ko'rib turibsizlar aziz vatandoshlar. Mana ichkari tomonlardan ko'rinishi. Bu tomoni katta tomoni, bu tomoni kichikroq tomoni. Mana Xudo xohlasa bemalol ichkari tomondan sal patoli pastroq holatda bo'lsa, ko'cha tomondan 50 sm ko'tarilgan holatlarda bemalol loyni bosib, mana Xudo xohlasa chiroyli qilishaveradi. 50 sm shu tomondan ko'tarilishi. Xudo xohlasa bu tomonlari ham asosiy ko'cha tomonlari 50 sm ko'tarildi. Mana ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa juda chiroyli holatda bu tomon reykalarimiz. Mana bu stoykamiz shivillerdan qilindi. Konteyner tagidan chiqadigan shiviller materialidan. Ko'rib turibsizlar, Xudo xohlasa mana. Hop. Stoyka sarropiga bemalol qo'ysa bo'laveradi, Xudo xohlasa. Mana bunaqasiga 8, bunaqasiga 12. Bunaqasiga esa 8 ani Xudo xohlasa. Xohlasa ashibka qilib yog'orsa ham bo'laveradi. Mana Xudo xohlasa ko'rib turganlaringizdek juda chiroyli holatda qilindi. Konteyner materialidan kimga shunaqa ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, video jarayonida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Xizmatlarimiz Xudo xohlasa tez va sifatli bo'ladi, baquvvat bo'ladi inshaalloh.